Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuningizni xayrli va barakatli qilsin. Bugun Green Energy da qanaqa mashinalar borligini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bugun shanba, ertaga yakshanba kelishlar mumkin. Green Energy. Benzin Star bor 15 ming. Arlanda Previzno 29,5 ming. Honda Crider faqat namunaga ko'rish uchun xolos. XL Malibu 35 ming. Gakayon V 500lik 70 kilovatli batareyali bu 31 ming. Jetaurlar kelib narxlarini so'rasizlar, menga hozir narxlari noaniq. Hop. Marvel 500 yuradigan elektromobil 34 ming. Bunisini ham narxi menga noaniq. Bu yangi kelgan bu mashina Honchi EQM5 430 500 yuradigan model 28 ming. Bunisi ham ro'yoba elektromobil. Narxini kelib so'raysizlar. O'zgargan narxi. Hop. Bu BYD ham narxi 40 ming. 20800 km yurgan, 20 ming yurgan. Yili 20, xullas turbodi, 2 motorlik. Hop, ichkaridagi keyin bu BMW'lar 15, Monza'lar bo'lgan, mana Monza'lar. Hammasi atmosfera. Narxlari tushirildi, 20 ming bo'ldi. Ya'ni bu short spravka, hammasi short spravkali mashinalar. Bu tomonda mana Elantra bor. Monza atmos turbinalar bor. Turbolari 22,5 ming, atmosferalari 22 ming. Demak, bugungi kunda Green Energy degan avtosalonda shu mashinalar bor. Kelib xarid qilishingiz mumkin yoki 93-349-5267 ga telefon qilsanglar. Menga telefon qilsanglar, men orqali ham chiqishingiz mumkin. Assalomu alaykum.